hammaga assalomu alaykum sizlar bilan adastr kanali va bugun sizlar bilan buyrak kolikasi haqida gaplashamiz shunday qilib buyrak kolikasi bu buyrakdagi o'tkir og'riq bo'lib uning asosida sidik nayiga tosh tiqilib qolishi yotadi aslida buyraklarning o'zida og'riq retseptorlari bo'lmaydi va ular faqatgina sidik jomi hamda sidik nayining devorida bo'ladi endi sidik nayiga tosh tiqilganda u sidikni o'tishiga to’sqillik qiladi bu esa sidikni to'planishi hamda sidik nayi sidik jomi devorlarini kengayishiga sabab bo'ladi hamda og'riq retseptorlari ta'sirlanib buyrakdagi o'tkir og'riq yuzaga keladi buyrak kolikasi eng kuchli og'riqlardan biri hisoblanadi hamda hech qanday holat og'riqni yengillashtirmaydi buyrak kolikasidagi og'riq sekin asta ortib borgan holda boshlanadi va odatda bel sohasida bo'ladi bundan tashqari og'riq chov sohasiga erkaklarda moyakka ayollarda esa jinsiy lablar sohasiga uzatiladi